Avtomat korobka Labo do'stlar, bunaqasi bitta. Konditsioner bor. Malibu bar, avtomat korobka, mashina injektor, заводской holatda injektor bo'ladi. Bitta zavet qilib ko'rsataman. Ovozlarini bundan zubchatirimi bo'lmaydi. Bu motor sepili bo'ladi. Zavod holatda injektor, hammasi заводской holatda. Tushgan joyini qarang, qolib bo'lib tushgan. U bitta yangilik qilganmiz bunga. Labo tablosini moslaganmiz. Benzin ko'rsatadi, suv datchiklar ishlaydi, ko'rsatadi. PRNDlar ishlaydi. Bitta ko'rsatamiz. Hammasi skorsari almashishi zo'r. O'ta go'zal holatda chiqqan akalar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarasizlar. Shinani sifatli qilib bitkazib beramiz. Labo mashinasi. Shu videoyimiz bir kunda 10 mingta like yig'sa, 1 tonnadan oshiq yuk yuklab sinab ko'ramiz mashinani. Mashina o'ta go'zal holatda. Skorschalar nima deyapti akalar?